Mana shu researchlarga ko'ra siz bittada 99% odamni o'tib keta olasiz. Mana bu dunyoda umuman qandaydir ma'noda raqobat juda past. Balki siz o yashayotgan joyda raqobat balanddir. Balki qo'shningizni Marfat xolani o'g'li bor-ku, o'shanda IELTS 7,5dir, balki u sizdan ko'proq ishlar, lekin nima bo'lgan taqdirda ham 99% odamdan o'tib ketish uchun siz atigi kuniga 1 soat yoki 40-50 sahifa kitob o'qisangiz, siz 99% kitob o'quvchilardan oldindasiz. Ya'ni siz top 1% ga o'tasiz. Agar siz kuniga 2 soat dars qilsangiz, 2 soatgina dars qilsangiz kuniga deep focus bilan, ya'ni katta fokus bilan 2 soat dars qiladigan bo'lsangiz, siz 95% odamdan ilgaridasiz. Ya'ni 95% odamdan yaxshi natija qilyapsiz siz. Ya'ni top 5% odamlar qatoriga kirasiz. Agar siz kuniga 40-50 minut sport bilan shug'ullansangiz, siz top 1% sport bilan shug'ullanadigan insonlar qatoriga kirasiz. Ya'ni dunyo bo'yicha insonlardan top 1% gina 40-50 minut sport bilan shug'ullanadi xolos. Agar siz uchalasini ham qilsangiz, bilmadim endi necha foizga kirasiz. Shunday qilib top 1% bo'lish qiyin emas aslida. Kuningiz xayrli o'tsin.